Hurmatli kanalimiz obunachilari, German TV kanalimiz a'zolari Bloom gullar do'koniga tashrif buyurdi. Bu yerda qiziqarli texnologiyalarga bor, yangi yilga bob sovg'alar kelgan. Assalomu alaykum qadrli German TV obunachilari. Bugun bizning magazinimizga yangi yilga bob, yangi yilga mos sovg'alarimiz keldi. Bu sovg'amiz Qorbobo svetilnik. 2 ta funksiyasi bor. Yoqsa muzikalni bo'ladi. İçidagi sharchada aynali svetilnik vazifasini bajaradi. Muzikalni qilib ham qo'yib qo'ysa bo'ladi, ham yana ikkinchi funksiyasi prosta svetilnik vazifasini ham bajaradi. İçidagi sharchada o'ynab turadi. Xuddi qor yog'adiganga o'xshaydi. Chiroyli o'tirgan. Narxi 250 mingga sotilibdi. Kelishtirib beramiz. Obunachilar keladigan bo'lsa, Yarman TV obunachilari orqali keladigan bo'lsa, 10% sketga qilib beramiz. Magazinimizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Magazinimiz Garajka Bansani naprotiv tomonga joylashgan. Marmaris restoranining oldida. Yana qanaqa sovg'alar bor? Ko'p sovg'alarimiz kelgan. Chiroyli sovg'alar. Aslında hozir yangi yilga mos qorbobochalarimiz kelgan. Bu qorbobochamiz Santa Claus, amerikanski qorbobo. Bu funksiyasi bor. Mana bu yerdan bossangiz, 3 ta batareyka ishlaydi. 3 ta kattakon batareyka ishlaydi. Batareykadan o'zi biz qo'yib qo'yganmiz. Batareykadan qo'yib qo'yganmiz. Mana bu yerda press on off qo'shilayotgan tugmachasi bor. Qo'shganingizda o'ynaydi. Prikolno. Так, это мы тебе устроили. Устроили. Бура нахер. Бризель лимина сотамын. Мен ям келиштирип коробкасы бар. Коробкасы сорып, упаковка кылып. Байрам боп кылып беребиз. Мындай корбочаларыбыздан 10 хил келген. Хакыл турбаги бар. Masalan, mana bu. Nima qalar bor? Hammasini o'zini funksiyasi bor. Mana bu qo'shiq aytadi, achkisini tushirib. Hozir ko'rsin. Chiroyli sovg'a. Bularni narxlari hammasi bir xil, to'g'rimi? Pashti bir xil bularni. Pashti bir xil. Hammasi bir xil. Bularni hammasi 150 mingdan sotilayotgan bo'lsa, keyin sifati sal boshqacharoq, chiroyli. Rossiya qorbobolari bor. Bularni narxi sal 180 ming, 300 ming farq bo'ladi. Bularni farqi nimada endi? Farqi bular materialga farq bor, ko'rinishiga farq bor. E, bajaradigan funksiyasi bular qo'shiq aytadi. Bu qo'shiq aytadi. Bitta buni qo'shib ko'rsatinchi. Qanaqa sovg'alaringiz turlarini? Mana bu qorbobomiz bilan qorbuz. Qorbobo va qorbuzlar bor. Ular ham chiroyli o'yinchoqchalar. Archalarni uyli xonadonlaringizga archalarni tayyor qo'ysanglar bo'ladi endi. Bu ruscha gapiradi. Rus tilida gapiradi. Ular narxlar qancha? 200 ming. 200 ming. Kelishtirib berdilar.
ham juda ham chiroyli sovg'alar. Bizga ham juda ham chiroyli sovg'alar. Ammo chaqpalaylarimiz bor. Chaqpalaymiz bor, yoqasi. İki tomonlama rasm qo'ysa bo'ladi. Oilaviy rasmlarni xohlasangiz, detski farqi yo'q. Rasmlar qo'ysa bo'ladi. Keyin tomosha qilishda yo'q, mana shuni qilib aylantirib ko'rsangiz bo'ladi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yettita rasm ketgan. Arqa oldida qo'ysak bo'ladi. Shunga o'xshash muzikani esa ham bor. Faqat unaqa kalishka telefonicha. Bu o'z aylanar ekan-a? O'z aylanar. Bularni summasi qancha narxi? 180 ming, bunisi 180 ming, muzdanisi bunisi 150 ming. Kelishib beriladi. Kechib beriladi. Archalar ham olganmiz. Archalar. Arqasidan qo'shsa bo'ladi. Aha, aylanar ekan bu. Qo'shib aytib aylanib qo'ydi. Ular narxlari qancha? Ular 60 ming. 60 ming. 60 ming. 60, 55, 50 ming atrofi. Yana bitta archachamiz bor. Bu archamiz bu kichikroq. 40-45 ming sotiladi. Bu bu ham qo'shiq aytadida, faqat tepasi qimmatda. Aynan bu. Ular batareka bilan ishlaydi. Batareka bilan ishlaydi. Uchta batareka ketadi. Bunisi katta batareka ketadi, bunisi kichkina batareka ketadi. Qiziq. Gradusnikka o'xshaydi. Mana ushlagan paytingiz qo'lingizni issiqlikdan tepaga qantam bo'lib chiqib qoladi. Ya'ni chiroyli. Yo'q, qizil emas. Lampochkachamiz bor. Lampochka o'xshaydi xuddi. Ichiga Kitty, Hello Kitty o'yinchog'i bor. Buni qo'shsa yonadi. Ajoyib svetna. Yonar ekan. Sveta muzika bo'lib o'ynaydi. Sveta muzika. Oynamiz. Oyna. Hop. Arqasi zaryadchik bor. Batareka bilan ham ishlaydi. Zaryadga qo'ygan paytingiz oldidan sensorni qo'shib 3 xil yarkisi bo'ladi. Ya'ni oldidan qo'shib yarkisini qo'shsa bo'ladi. Qo'llasa bo'ladi. Korobkasi mana. Narxlari? Narxi 200 mingga yaqin chiqadi. 200 mingga yaqin. 180, 200 mingga yaqin. Buningcha zaryadchiki ham bor. Yaxshi. Shunaqa korobkasi mana shuni. Mana qorbobochalarimiz kelgan kichkina qorbobochalar. Bular narxlari qancha? Bular narxi 30 mingdan. 30 mingdan sotilyapti. Skidkasi bor. Kattakon qorbobolar bor. Kattakon qorbobo bilan muzikani 3ta batareka ishlaydi. Batarekasi ichiga o'zini 10 xil muzikasi bor. 10 xil muzika chaladi. Ichidagi qorlar aylanib turadi. Narxi buniki 170 ming atrofida bo'lishi kerak. Aniq hali chiqarganimiz yo'q narxini. 170 ming, 150 ming atrofida. Shu xuddi shunaqa kattaligi qorbobolani mexanitskisi ham bor. Batarekada ishlamaydi bular. Aylantirib qo'yasiz, o'zi ichi aynadi. Soatli, mirvatli ekan. Mirvatli. Mexanitski. Batarekaligi nisbatan buni narxi arzonroq. Bunun narxi qancha? Bunun narxi 30 ming farq qiladi batarekali bilan. Mexanitski 30 ming farq qiladi. Bu katta, nikeli katta ko'rinishi bir xil. Shunaqa batarekali edi, kichkinasi ham bor.
چیه آنده بنیان؟ اون خیلی موزیکا چلابه منو فرقی کتستن فرقی چی داگه قرله اینال میده قول بهم نقلش که اینالش کنه نرخه شو ایتکنیز ده؟ من نرخه سال ارزان راق چکاری تپلی گرمیز ده آنه تشریف بیرین دکانمزگه چرایلی ساغالر اونچاخلر Germaniya TV-ga a'zo bo'ling, klass boshlaysan chiqasan.